Hurmatli do'stlar, hammaga assalomu alaykum. Farg'ona viloyati Buvayda tumani Bashqir qishlog'idamiz. Doholasa Ilyos akamizning fermasiga keldik. Sotuvimizda sigirlarimiz bor ekan. Hammasini olib chiqib, yurgizib, narxlarini tanishtirib o'tamiz. Aloqaga chiqarasiz. Bugungi sanamiz 24-yanvar, haftaning chorshanba kuni. Doholasa sigirlarimiz, sog'in sigir, bo'g'oz sigir hammasidan bo'ladi. Ko'rib maza qilinglar. Aka, assalomu alaykum. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamasizmi? Birinchi navbatda chiroyli qilib nomerlarni aytib berasiz aka. Aka, nomerlarni 97-lik. 97-lik. 415-0015. 99-lik 362-0015. Keyin 94-ligimiz 553-0904. Yana bitta nomerimiz bor 97-lik 955-0904. Ana shu nomerlar bo'ladi. Ana shu nomerga aloqaga chiqishingiz. Hozirgi kunda sarlohaga ekranga nomerlar qo'yish taqiqlangan ekan. O'sha hisobidan boshida mana nomerlar aytib, chiroyli qilib eslatib qo'ydik. Hurmatli obunachilar, aloqaga chiqoringlar. Videoni boshladik mana. Bolasi buqacha ekan-a? Bolasi buqacha ekan. Bolasi buqacha. Bir haftalik ekan. Juda baquvvat tug'ilgan. Xolos tonna bo'ladigan buqacha bo'ladi. Onasini ko'rib bolasiga ish qozog'ilar. Bolasi haqiqiy aka zotger. Doq xolasi, doq xolasi. Mana shu onasiga o'xshagan ziver bo'ladi, ha? Bola onasini o'zi ham bo'yi bilmayman 1.60 dan baland shekil-a? 1.70 da aka. 1.70 ga yaqin bo'ladi. Tonnalik buqacha qilaman deganlarga sutga to'ydirib chiroyli qilib boqasizlar. Nechta suti bor aka buni? Hozir kunda 25 ta sotayapti. 30 ta ham beradi aka. Biz bir hafta bo'ldi aka. Mol bolasi tagida yuribdi. Bir haftalik bolasi mana. Ha, bolasi 25 ta sut beryapti aka mana. 30 ta bilan 25 taga olishyorsan aka. Egalu. Bu nechinchi tug'ish? Birinchisi aka. Birinchi qoringa gap yo'q. Birinchi tug'ish aka. Molni sifatini olaman deganlar. Nech pul qilib berasan aka narxini? Aka, buni 34 million qilib beraman. 34 million so'm aytyapsiz, kami bor-da? 34 million. Kelishtirib. Soqqanda tepmaydi endamaydi. Yo'q, yo'q aka. Yo'q, bosh. Bolalarga ham, qo'lga ham turadi aka. Ana, hurmatli obunachilar, molimiz birinchi tug'ishga bolasi buqacha. Bolasini o'zi 50 millionlik bo'ladi, xudo xolasa. Yaxshilab sutga to'ydirasizlar, endi ichini o'tkazib qo'ymasangiz bo'ldi. Shoshilinglar, 34 million kami bor. Navbatdagi sigirlarimizni ko'rsamiz. Ekrandan yura olmaysizlar. Molimiz fermada ko'p, 30 ta chamol bor-a? Bor aka, ko'p 30 ta. To'g'ri kelaverasizlar, hurmatli obunachilar. Molimizning sifatiga gap bo'lishi mumkin emas. Xo'p, ikkinchi molimiz, hurmatli do'stlar, gibrid degan bolasi. Bolasi gibrid, onasi mana. Yomonlar aka, bu ham birinchi tug'ishga. Birinchi tug'ishga, yelinda ham lekin sovaribdi, jonivor. Bu yoqqa yurgizing aka, oldiga yurgizing. Bolasi gibrid aka. Gibrid, bu ham buqacha aka bolasi buni. Bolasi buqacha, yelinda lekin sog'an. Sutni ham to'kayotgandir, borasan. Sutni ham yoriboradi aka. Qoy, qoy. Nechta sut beryapti aka? Aka, 30 taga beramiz buni. 30 litr sutga. 30 taga beramiz. 30 litr sutga beriladi. Bolasi mana mana shu. 30 taga beramiz. Birinchi qoringa tug'di-da? Bu ham birinchi qoringa. Birinchi qoringa tug'ibdi mana. Yelinni qarang aka, moldi yelin. Yelinga ham gap yo'q, o'zining sifatiga ham. O'ta yuvosh bo'ladi aka. Gap yo'q. Birinchi qoringa? Ha, birinchi qoringa aka. Birinchi qoringa. Sog'may qoring aka. Ular ham zo'r aka. Mana ostini ko'rib qo'yasizlar. O'tgan safargi videodan hurmatli obunachilar, Samarqandga ham sotdi. Samarqandga ketdi aka, Toshkentga ketdi. Namanga ham ancha mol ketdi. Sementalni ham sotibdi aka. Katta sementalimiz ham sotildi. 50 litrlik sementa sigir bordi, o'sha sigirni sotib yubor ekanmiz. Sotildi aka. Sherigi qoldi, uni ham bir ko'rsatib berish qo'yamiz. Chiqarib qo'yamiz. Yelin sovasi juda chiroyli o'tib ketdi. Mana qarang, bolasi buqacha. Yo'q, so'raganlar bor, yelin sovasini kutib turganlar bor. Ha, to'g'ri. Nech pul qilib berasiz aka buni? Jamol aka, buni kelishtirib aka, 32.5 millionga beraman. 32.5 million? Yo'q, 32.5 ga beraman. Dastakka qayergacha bor aka, o'sha 32.5 million ichida. Aka, Toshkentgacha. Toshkentgacha. Olib bortirib berasiz. Beramiz aka. Lekin o'zlari kelib tekshirib olsin-a sutini. Kelib to'kishni tekshirib olinglar. Aka, bemalol sutiga javob aka. Mana kelsa sharoitlar bor, polishib, sutini sinab ko'rishaveradi bemalol aka. Qoyil. Hurmatli obunachilar, ozgina qolsa sotiladi, nimollar? Olib kelinadi, sotiladi. Gapni ochib. Ha, to'g'risida. Olib kelib sotilyapti. Ozgina qolsa sotiladi molimiz. Svej yangi kelgan partiyalardan. 32.5 millionga 30 ta sut ekan molimiz. Dastlabkasi Toshkentgacha, bu yog'i Farg'onagacha bo'ladi. Vodiy bo'ylab, vodiy bo'ylab, bu yog'i Toshkentgacha. Mabodo endi voha taraflarga olmoqchi bo'lsangiz, kelishib olasizlar, xudo xolasa. Molimiz mana bolasi buqacha. Ikkitasi bir joyda bo'lsa, yana ham chiroyli bo'lib ketadi, aka. Aka, Toshkentgacha ikkitasini bitta joyga qilib beraman. Ikkita bolasini o'zi 100 million bo'ladi, xudo xolasa. Yaxshi niyat yarim davlat deydi. Niyatni yaxshi qilib boqaverasizlar.
Evvelen var Allah. Neçə pulga bo'ladi, onu Allah biladi. Endi taxmini anaqalarda bu. Hurmatli obunachilar, aloqaga chiqinglar. Aka, lekin bolalarni ko'ryapsiz mana, ikkalasi. Bolalari bu qacha mana? Qacha haqqi zot, zot ko'ladi. Birinchi qorilarda ekoyam. Ikkalasi ham birinchi qora ekan, bolalarimiz yosh ekan. Yo'q, yo'q. Qo'y. Deganda aka, hurmatli obunachilar, shoxli variantlardan chiqyapti. Juda ham sho'x mol emas, bolasi gibrid. Birinchi qoringa endi Baylovga yaqinda tushgan bu rossiyskiy, Rossiyadan kelgan. To'g'ri Rossiyadan kelgan, chorni piyostra degan sigirlar. Mana. Yani, bolasi ham gibrid. Ya chorni piyostra emas bu. Qoraqlar rossiyskiy bu. E chorni piyostralar katta bo'lar ekan, go'dasi. Juda katta sigir bo'ladi ular. Ular endi ana rossiyskiy deb o'ylasam kerak shuni. Hurmatli obunachilar, birinchi qoringa. Ya ikkimi? Yo, aka, bu ham birinchi qoringa. Birinchi qoringa. Birinchi qoringa. Aylantiring, aka. Yana ko'ring yelilarini, aka. Birinchi qoringa molimiz tuqqanadi mana. Qorinligi uchun aka, sal aloqa tashab turadi. Juda yuvosh aka. Soqqanda indamasa bo'ldi aka. Soqqanda indamaydi, apparatga ham qo'lga ham tegmaydi. Soqqanda indamaydi, tepmaydi. Juda yuvosh bolamiz aka. Qoy. Mana bolasi gibrid sementali bu qacha. Bolasi gibrid aka. Sementali bu qacha ana. Yo'q, bu qacha emas, bu qunaj. Qunajmi? Ye, qunaj. Qassavisi. Qunajga o'xshagan qunajmi aka? Ana. Go'zal. Go'zal aka. Juda chiroyli, yoqimtoy mana. Aka, mana shu agar lekin sigir bo'lib qolsa bir 35 ta 40 ta beradigan sigir bo'ladi aka. Gibridda bo'ladi. Onani qarang, onani. Gap bo'yo. Nechtasi bor aka? Aka, bu ham 23 ta 24 ta berib turibdi. 20 tagiga beraman. 20 litrga beraversan. 20 tagiga olishaversan aka. 20 litrga berasiz. 20 litrga. Endi aka, bitta narsada. Hali hammani rizqi boshqalar ekan. Mana shu yerda beri ham beri turganini aytaman aka. Oq narsaga sutga yalda bo'lmaydi aka. O'zi yolg'on gapdi, o'zi yaxshi emas aka. Oqmi, ko'kmi farqi yo'q uni. Masalan, yolg'on gapirdimi, u yaxshi. Yolg'on gapirdimi, odam o'zini barakasini qochiradi aka, to'g'risi. Bizda yolg'on gap yo'q aka. Lekin borganda aka qarashiga bog'liq aka. U odam bilan boqishga bog'liq. Aka farqli, hammani rizqi har xil aka. To'g'ri. Lekin chiroyli qilib qarasa beradi aka. Xudo xolasa. Yaxshi. Lekin mana shu yerda beray turgani 22 ta 23 ta beryapti, 20 taga olishaversan aka. Bolam sho'x. Sahra ketyapti. Narxini chiroyli qilib kelishtir aytaverasiz. Narxini? Ha. Yovonniki 28 deb beramiz. 28 million. 28 deb beramiz. Bu ham Toshkentgacha aka dastur. Bo'ldi, gap yo'q. 28 million. Ga tayyor bolasi gibrid xunazincha birinchi qoringa rossiyskiy sigir mana. Rossiyadan kirgan bo'lsa kerak aka bu turdi. Rossiyadan kelgan aka. Qulog'ida vilkalari ham o'zi. Qulog'ida vilkasi turibdi ana rossiyskiy aka. Hammasi. Yo'q, qo'y. 28 million dastavkasi ichida. 20 ta sutga. 20 ta sutga olishaversa aka. Chiroyli naqdi bo'lyapti Xudo xolasa. Aka, narxini aka arzon qilib beryapti. Ko'rib nimalarni bozorlardan ham arzon aka. Bozorda ham palon pul deyapti. Ha, aka. Bozorni ko'rib aka, biz ham hali eldan chiqmaydigan qilib aka arzonroq kelishtirib, aka sotadigan qilib mo'jiz sotish aka, niyat sotish aka. To'g'risida. Hali raqsa foyda qolsin deb olgansiz. Ko'p qolmaydi bizga. Ozgina qolsa sotasiz. Ozgina qolsa tez-tez aylansa aka. Svej yangi partiyalardan mana. Ko'ringlar. Barakasi shunda-da aka. Shoshilinglar. Hurmatli obunachilar, smetanli o'ta baquvvat chiqdi mana. Tayyor bolasi mana. Bolasi tunajimmi? Yo'q, qocham. Qunajina? Bolasi qunajina, qunasiga o'xshagan sigir bo'lar ekanda. Bolasiga o'xshagan. Kengroqqa olib o'ting aka, kengroqqa. Nechinchi qorin aka? Aka, ikkinchi qoringa aka bular. Ikkinchi qoringa, ha? O'ta polvoni. Qo'y. Hali o'tgan safar chiqardik-ku. Ha. Biz sement tanlamizdan aka. Sheriga. Ha, o'shalar sheriga. Gapi. Lekin u juda baquvvat edi ularga. O'sha katta puliga yarasha etdi aka. Puliga yarasha edi. Qancha 45 ga berdingizmi? 45 millionga Namanganni Chortog'iga berdik aka. Dastavka qilib berdik. Dastavka qilib berdingiz 45 millionga. O'tgan safargi sement. Aka, lekin bu ham to'g'ri qolishmaydi. Qolishmaydi aka. Katta mol bular ham aka. Yo'q, gapi yo'q. Bolasi xunaja. Nechtasi beryapti aka bu? Aka, 25 ta beryapti aka. 25 ta turibdi. Aylantirib oling. 25 ta beryapti aka. Oldi aylantirib oling. 200 ham sotdi aka. 25 ta sutga berar aka mana. 25 ta sutga beramiz aka, katta mol aka. Nech pul qilib berasiz aka? Jamolni aka. Bo'ladigan qilib ayta aka, 35 million berishaversin aka. Oldi qoshiq. Kelishtiray ayting aka, kelishtiray. 35 million. 34 ga bering mayli. Gap yo'q aka, siz obunachilaringiz bo'lsa beramiz aka. Uzmaster obunachilari. Obunachimiz desa beramiz aka. Ha. 34 million kami ham bor deboring aka, keng joyiga. Aka, o'z sizga olganlarni aytdim, ko'p qo'ymayotgan aka. Ozgina qolsa sotaman. Kichkinada endi bekor o'tirgandan shu nimadir qilish kerak aka, o'shancha tez-tez aylantiryapmiz aka. Ozgina qolsa sotaman. Ha, biz aka, bizga qolsa bo'ldi aka. Bo'ldi. Hali yong'oq shaqillashiga ish qolmadi. Yong'oq shaqillashiga ish qolmadi aka. Qishda bekorchimiz aka, biznesimiz boshqa o'zimiz.
Kışta aka shundan olishlar aka yengil-yengil mana ko'p qo'ymayapsiz aka. Sizga ko'p qo'ymaydim. 34 million kami bor aka. 34 million so'm aka mana bu ko'rsin. Molni ko'ring aka sifatini aka. 25 ta sutga kelib, sog'ib, tekshirib ko'rib olinglar. Nima ko'rsatdi? Nima berishini? Sharoitlar bor ichkarida, xonalar aka. Bosilgan qarang, dahshat qilar. Silostlar bor. Gap yo'q. Mana shu olamiz. Ozgina qolsa sotaman deydi. Ozgina qolsa sotaman aka, ko'p qo'ymayapmiz aka, biz aka. Bo'ldi, bo'ldi. Bu qacha bolasi mana, hurmatli obunachilar. Sutli mollar chiqyapti, faqat sutli mollar ekan bular. Bolasi bu qacha? Bolasi bu qacha Jamoldan aka buni. Birinchi tug'ishmi deyman bu. Bu birinchi tug'ishki aka bu. Yuzani. Birinchi qoringa qoringa. Narigilardan go'dasi kichkinayu aka, lekin buni ham sutli o'shalar bilan teng. Bir xilding ya, sutda. 25 ta beryapti bu ham aka. 25 ta. Yillarni ham olib ko'rsatavering aka. Ona bola. Bolani qarang. Tanka bo'yapti o'zi ham. Xudo xolasa sutga to'ydiringlar mana shu bu qachonga. Kim olsa ham. Aka bu bir haftalik bu. Bir haftalik. Tamam qarang. Krasatchik qarang, krasatchik. Bo'ydan ham ko'ring, bo'ydan. Dahshat. Tishi ikkita bo'ladi. Aka tishi yo'q. 4 ta. 4 ta bo'lish kerak tishi. Mana. Narigilari 6 tadan, buniki 4 ta. Nechta aytyapsiz aka narxi? Aka endi buni aka suti 25 ta. Aha. 25 ta beryapti bola. Aka buni yopishtirib aytamiz 32,5 millionga beramiz aka buni. 32,5 million? 32,5 millionga beramiz. Lekin bu ham 25 ta sut beryapti. Bo'ldi. Bolasi bu qacha aka buni tembel. Bo'ldi. Bolasini o'zi falan pulli buqa bo'ladi-da aka. Aka hozirgi kunda o'zi tug'ilgani ham aka bular 7 million aka. Hurmatli obunachilar, bitta narsani tushuntirib o'taylik. Mana shu buqachani 3 oy yaxshilab sutga to'ydirsangiz, bolasi 3 oyda 14-15 millionlik bo'lib qoladi lekin. Faqat qarashga bog'liq. Endi 14-15 million bo'lsa 12 million bo'lar ekan sutga to'ygan. Aka men 4 oyligini o'zim kuzda 14 millionga sotganman aka. Ikkitasini 28 millionga sotganman aka. Faqat to'ra yemizi aka. Yemgizgansa, to'g'ri? Sut ichizganman aka. Endi aka iloji bo'lsa shu obunachilaringizga aytib qo'yingda, mol olgandan keyin mana onalari sutni beradi, sutini tayiga qo'yib yormasin. Sutkada ichkizsa aka. 2 litr, 2 litr. 2 litrdan aka, me'yorda ichsin. Abitda, abitda berish shartmi yoki shartmas? Abitda ham beraversin aka. Ertalab 2 litr. Abitda 2 litr, kechqurun 2 litr bersin. Yangi, yangi boquvchilarga eslatma, hurmatli obunachilar. Suti, ona suti harorati 39 gradus issiq bo'ladi. O'shanda sirasi berish kerak, ha. Sog'ib olib, aka sirasi ichkizish kerak. Ana sovib qolsa, ichib ketib qoladi. O'shani hisobini oling. Tagida yurib emib qo'yib, ko'p emib qo'yib, ichib ketdi, ichib ketdi degan narsalar bo'ladi, aka. Unaqa mana ko'rib olsin, biz uzoqda hammasi ichib ketgani yo'q dedik, aka. Ketmaydi. Qarash. Qarash kerak. Aka rejimda ichkizamiz. Bo'ldi, faqat ona bolalari chiqyapti? Ha, ona bolalari. Aka. Yana simental, hurmatli obunachilar, ishqozlari bor mana simental. Ey, Qashqadaryodan bir akamiz ona bola simental so'rdi mana. Aka, ko'rib turgan bo'lsangiz, ha, simental. Vodiydan yoki Toshkentdan bo'lsa ham qo'yib bering degandi akamiz. Xudo xolasa mana ko'rib turgan bo'lsangiz, toza simentallar chiqyapti. Xo'p, bu molimiz ikkinchi qorin aka. Ikkinchi qoringa aka bu yer. Ikkinchi qoringa. Ikkinchi qoringa. Mana tayyor ana bolasi. Ikkinchi qoringa. Yovosh jonbullar. Ona bola simentallar ko'p ekan o'zbekda. 3 ta bor aka simentallar. Hozir ichkarida bo'g'ozlari bor. Ularni ko'rsatamiz aka. 5 ta suti bor aka buni. Oq bosh, oq kipriga aka o'sha tozasidan aka. Aha. Shu Yevropadan kelganidan aka. Bilasizmi? Jamol aka buni ham 25 taga beramiz aka. 25 ta tur. 25 taga beramiz aka. Aha. Mana ko'rib olaversin bemorol aka, molda aka. Nech bo'ldi yaxsi aka? Bo'ldi, belo'ring aka. Aka, mana bolasini ko'ring. Qunoja. Qunoja aka. Krasavis. Jamoldagi 35 million. 35 million tami bor. Kelishtirib berasiz-da, ha, savdolar bilan. Aka, agar uchala sementalni bir joyga olsa, yana ham arzon qilib beraman. Aytgan narxlaringiz. Aytgan narximda yana ham arzon qilib beraman. Dastlabki ham qilib beraverasiz. Dastlabki ham Toshkentgacha qilib beraman, aka. Bo'ldi. 25 ta sutga. 30 ta sigirni ichidan sog'ini olasizmi, bug'oz olasizmi? Kel aka, mollarni ko'ring, hammasini yelidan. Hammasi sifat mollar. Sifat aka. Nari yoniga bog'lavering, rasul aka. Buniki xunoja aka. Bitta buqachali bor ekan ichida. Bitta o'rtadagi sementallar ichida. Mana bu buqacha aka, bir haftalik bo'ldi. Bo'ldi. Buniki ham buni. Turishini qarang buqachani ham qarang. Shirin. Buqacha ham bo'laydigan buqada aka. Bir haftalik ekan. Kallalarini. Hozir turiga o'sha toza urug'dan aka. Hurmatli obunachilar, xudo xolasa, hali o'tgan safargi sigirni sherigida bu, ha? Mashalloh. Mana oldi durissa aka. Komentariyada yozib qo'yasiz. Mashalloh deb qo'ysalaring bo'ldi. Juda katta sigir. Yozib qo'ysa aka.
Ateye bu sefer katta adam yetel etkisi yaptı. Yok. Ha, kiçkin adam yetel yaptı. Ondan kadar işi yaz geldi. Hekemizi bu yüzden 1.70'den belent pası gerek abi. 1.80'den çıkardı. Gel yok, gel yok. Benim hekem 1.75 boyum hekem. Sizi boyuz ha? İkinci tokuş mu dakika bu? İkinci tokuş ki bu. İkinci tokuş ki, hürmetli abonacı. Şehirde simental satıptı dakika var. Simental ketti dakika. Hemen genge, çartakta gelecek satıptı. Hemen genge, çartakta gelecek. Ha, muhalimiz ikinci karınge, bunu şehirde var. Hürmetli abonacılar, af çıkarmız bunu hem hazır kurasla. Sinirlisi var dakika, sinirlisi bu. Narkın neç bulkı verirsek ya buna? Şöyle olup, keleştirir. Normalde ki, keleştirir dakika. 50 milyon gibi yerim ben bunu. 50 milyon gibi? Başka olarak buraya 55 milyon, 60 milyon değil dakika. Bu lafı kaldı çıkarsın. 50 milyon gibi yerim ben ki. Valla. Bilesin ben köp pahalı çıkartmaz ki. Keleştirip yeriz ki. Keleştirip yerim ben. Dastap kıyasını da yerim ben ki. Hayır geçe. Yürü gizin. Ege Toşken geçe dastap kıyasını. Ha, neyimiz? Buna gelişteyinde farkı bana açtı bunları. Oğlumuzda yüzde bakvatını. Böyle bu oraya. 50 milyon gibi yapsın yapalım. 50 milyon gibi dastap kıyasını Toşken geçe. Olam zivir bu kez. Ana ya, boyun görüş ola olsun. Tonla çıkıp ola da ya hana? Ha, kuda olası çıkardı. Eke tonla eke. Gel, gel, gel. Ana yelin diyen başlıyor eke. Sipet eke. Ana ooo, ence yelin salar eke bana. Vaş, ıncıklardan dedi. Incıklardan eke. Incıklardan eke. Ancak yap eke. Incıklardan dedi, ana yeri. Ana yelin, görün hele. Eke yere şunca bir yeri koşatta mı eke? Dok olası eke. Narkı 50 milyon. 50'lik bir aramız eke. 40 tane güllete de mi? Ha? 40 tane de mi güllete? Başka bir adakim, daha kalırsa. Baksa bu oldu. Baksa karışke bağladı. Baksa bu oldu. Lekin yaşlı karışke de. Yani münaka mal abargen anlayın ki, işkıvaz oladı. Yaşlı bakat dedi. Ya, yaşlı bakat dedi. Şunca kurgu oladı. Lekin çıra yoktaramaydı mı? Bu oldu. Alakaya çıkıyor. Şehirgin abici yapız. Kurmatı uğraşla. Şehirgin meke bu? Sinirse. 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 Bir iş tutuşlar var. Yenem diyen. Sağ varıp diyoruz değil mi? Sinirse. İnşallah. Sen de kapkayım tamam mı? Direkt kapkayım çekeyim. İki on kalayım. Ben de kalayım kalayım olan. Parayla gelin ha? Tuğunu ya. Tuğunu ya. Ben de kalayım bir kalayım. Hayır. Yürgüsün için. Sinirse. Sinirse. Çöp. Birinci karın yedi hem de. Aha. Eke bu şey için bunlar. Birinci karınla geçiyor. Aha. Abi bakı teşekkür ederim. Eke bunlar. Tırşı karayı. Sinirse bu. Evet. Hayır. Korkma sizi. Sizliğimizi hem de bu sigirler. Sizde hiç kim hata kımaydı. Yürgüsün alayım. Aldı yürüsün. Birinci karınca bu kadar. Yelinde hem deyken. Eke körün yelinde eke. Süt yönelişi deyken yelinde savar yani. Gel. Gel. Molam deyken. Eke mol eke. Eke bana yelinde böyle olur mu aldı eke. Yelinde hem çok kisal yapıyoruz yani bak. Birinci karınca hem eke mi? Birinci karınca eke birinci tokuş bu eke bu. Bol beyle koy. Bol. Var beyle koy. Ne işe beyle? Bir yağını gel böyle oraya ki. Bir yağını köylet dursun. Bir yağını böyle. Onu katta tosup buladım. Opasının orkası yok olmazsın. Opasının gibi köylet dursun. Cüda katta iken de. Yürü alırsın ki. Hani ha? Ya koy. Ne iş buldu ediyorsun ki bunun arasında? Geliştirin. Çıra öyle. Yabanında ki. Bunu bol edin yani ki 33,5 milyon sonra bir yerim. 33,5 milyon ha? 33,5 milyon gibi bir yerim. Sodak ol oraya. Sodak ol oraya. Taşın geçe de sıkayım bu. Dastap kıyası bu arada. Böyle bu arada. Bu arada. Opasın gibi de bir cahaya kalsın yani hemen zekalı şey de ki. İki ona. Haa. Şundan zaten köpeğitir şey oluşa de. Yelin de. Neyse alın şuna. Yelin ya. Böyle hele var ya bunu yelin. Bu ne? Kukuşuna var. Demir o haldeler. Yelin kuldur ha de ki bu. Vay vay. Hani ki? Dümdü bir de tatil için. Yok o şekilde. Demir o. Aşı iç tola ağzı tıkı tola. Eke 30 tane oynatadı bu malaki. 30 tane ha? Dokalası 30 tane. 50 karayın 50 bak vatlayın bunu ya. 50 mal da eke bu. Kalan malaki 50 mal. Bol eke. Hani eke onu bir tane resmi var içi? Çöp. Fiyak kötü biraz. Kellen indi kötü eri. Heh. Fiyak kötü. Kellesi kötü yapıyor. Ha. Böyle eke. Ne? Bol hareke. Hürmet abunacı 2 o 1 cahaya getip oladı. Yok da halısı. Mezakalıyla alır. Bu yam neymiş mi diyeyim ben eke? Neymiş eke? Neymişlerdi zor neymiş. Bu kandı şehri eke bu yam. Birini çıkardı bu adası. Haa öyle kattım oldu. Haa bu şahane. Yendi yılın başladı eke bu eke. İki mi bir mi eke bu? Eke bu iki bu. İki ha? İki ge bu. İkinci karınge hürmetli olsa cüde bakvat sigir çıktı. Hali yılın saladı. Diyem bir. Demen deydi. Sağlam malga yokuşat tuttuk. Öptürgen lan yiyecek. Neşte hüve atmıyordu. Neşte süpür eke ne eke? Kokalası camanın eke. Bu la eke 30 sene kem vermeydi eke.
Aha, 30 litrlik. Ustadan kam bermaydi aka bular. Endi boqishga aka qarashga ham bog'la. Qarashga ham bog'la. Ha, chiroyli qarasa aka beradi aka. Oldiga olib borib quruq hol solib qo'ysa 3 litr. Yo'q, boqadi, boqa olay aka. Bunaqa molni endi pulsaplab oladi, boqadi aka. Buni ish qovoz oladi aka. Boqaydigan odam oladi. To'ppa to'g'ri. Chiroyli qilib boqsa bo'ldi. Yo'q, gapi. Uchala molni qarang-a. Juda boshqacha narsalar bilan aka. Nech pul ekan buni narxi aka? Jamolni aka. 33,5 milyon berib yuradi bunga ham aka. 30 ta sutga berasizmi, 25 taga berasizmi? Aka, 25 taga olishaversin. 30 tadan oshib beradi bizga. 25 ta berganini 20 taga beraman deyapman aka. 5 litr 5 litr kamaytirasiz. 5 litr 5 litr kamaytaman. Nima aka, ertaga olgan odam ham aka, hali nima bo'lib qolmasin. To'g'ri. Op qochib kerak yo'q aka. 33,5 millionga? Ha, 33,5 millionga aka. Lekin 30 tadan kam bermaydi, 25 taga beraman aka. 25 taga olishaversin aka. 50 million bunisi, o'rtadagisi bunu qancha aytdingiz? 33,5 beraman aka. Ikkovi 33,5 dan. Uchalasini bir joyga olsa yana ham o'tib beraman aka. Kelishtirib beraman. Kelishtirib beraman aka. Sutga ishlayman degan odam aka zotga buqasini olib aka. Kanishna aka, bu mollarni olib foydalanaman deb maza qilib. Sheriklari mana mana shu mollar aka buqa tug'yapti. Ha, mana? Ha. Buqa tug'yapti aka mollarimiz asosan aka. Xudo xolasa endi bormi yana ichkari yo'qmi? Hozir bor aka. Ichkari chiqaraveramiz-a buni. Chiqaramiz, chiqaramiz. Bor aka. Bor aka. Rossiyskimi demak aka bu? Bu Rossiyski aka bu. Yo'q, yo'q. Rossiyski go'zallari. Hozir Rossiyski aka. Formalarini qarang, formalarini. Va tomonachilar tayyor sog'in bo'ladi, xudo xolasa. Bu qolsa? Bu qolsa aka. Bu qolsa. Bir hafta 10 kunlik yo'qotdi demoqda. Bu ham yaqin aka. Lekin bu ro'zg'ori bor aka. Ro'zg'ori bor, xonadon bor, bitta xonadonni gullatay degan. Bemalol o'rnatoradigan bola aka. Bolasini olinglar, onasini sog'inglar deydi. Ko'ring, sifatida aka. Chiroyli bolamiz. Birinchi qoringa. Nech pul qilib berasiz aka buni? Jamoldan aka. Aha. 24 millionga beraman aka. 24 million, ha? 24 millionga beraman. 24 millionga ham mana mol bor. Aka, xudo xolasa bu ham lekin 20 tadan kam bermaydi aka. Xudo xolasa, boqsa bo'ldi. 50 mol mana. 24 millionga 10 kun uzoqda tursa kerak, ha? Aka, xudo xolasa shu bir hafta 10 kunligi qoldi. Bir hafta 10 kunligida to'g'ri. 10 kunligi qoldi aka, yaqin. Chiroyli qilib mana molga qarab. Ha, aka, mana qishki kunida hali yuvib netganimiz yo'q aka. Qanaqa bo'lsa bor. Qardos qilinmagan. Qardos qilinmagan. Yana ham go'zal bo'lib ketadi aka. Go'zal. O'zi shu turishini qarang buni. Ha, mana ko'ring. Shoxlar ko'z ekan. Shoxlarini ham qarang, shoxlarini kelishgan. Birinchisiga-da aka, xunasi. Birinchisiga. Ben hem de çıktı. Hop çık olayım. Rasiski. Rasiski. Yapar ağırdan. Yapar ağırdan. Çörlüğü köstürüge tort fiti yaptım ben. Bak batır ağır gibi bu. Çırağı ile ilgili karan yok. Birinci karalar çık yaptı da. Sıfat herkes vur. El antrin çeke bak. Ne bak. Orada kendimiz çeyrek gitti. Çıksın mı? Evet, nahlarını itemiz oldu. Eke bana görün eke. Rasiyeden kırgan eke bu. Bu ya pazar Rasiyeden kırgan eke bu. Hozir Rossiyadan kelgan aka. Birinchi qoringa. Birinchi qoringa aka. Nech pul? Menga qaratib oling aka. Ha, bizga qarab tursin. Ekranga qarab tursin. Nech pul aka? Kelishtiray to'g'ri. Kelishtirib Jamoldan aka 29,5 million. 29,5 million. Savdo qilman. 20 tadan gullatadi. Xudo xolasa aka oshiq ham beradi aka. Aylantirib olamiz aka. Oshiq ham beradi, tomonga. Baqvat aka lekin. Ko'ring molda aka. To'ni ham chiroyli. To'ni ham. Bir pardoz tutib qola olsak, ikkinchi qorilarda, hurmatli obunachilar, pardoz qilib bozorga olib tursangiz ham bemalol qiynalmay sotadigan mollar, to'ni ham chiroyli, shoh kelgan. Pardoz qilganimiz yo'q. Sifati zo'r. Berdi qarang, nemislarni berdi. Bilaveran aka, bo'ldi, ehtiyot qiling. 50 bol aka bu ham sifati. Molni zo'ri shu. 29,5 million, ha? 29,5 million. Bo'ldi. Bilaveran. Savdo qilinaveradi, kela. Molga qarab savdo qilaverasizlar akalar, ukalar. Hammasi chiroyli narxda aytilyapti. Endi molga qarab savdo bo'lyapti, savdo aytilyapti. Onachilar. Yana mollar boradi, olib chiqamiz. Ulardanmi aka endi? Jamol aka, sementali bo'g'ozni o'zim pug'dirib olaman deganiga aka. Puli yengil bo'lsin degan joydan, ha? Puli yengil, hozir bo'g'oz yo'q, bo'g'ozini chiqaray deganingizda bepardoz chiqarib yuboryapmiz aka. Mana ko'rib olaversin aka, endi bor shu aka. Bo'ldi, bo'ldi. Molga tozalanayotganimiz yo'q edi. Hurmatli obunachilar, mana nima deydi, bo'g'ozni sal puli yengil bo'ladi, tuqqanni puli qimmatroq bo'ladi. Hamma joyda ham o'zlaringiz bilasizlar, molni narxi 2 mingdan oshib ketib qolishi mumkin. Yelini yo'q bo'lib turib, bir kunda sovurayotgan yelini ham bo'ladi aka.
Bir kunda yelin savarsan narx avtomatik. Aka mana birkasini olib qo'ying, birkasi toza atdi mana aka. Astraliyami? Astraliyami. Astriski. Astriski, o'sha toza Astriski aka. Astriski. Nimada kelgan aka mana? Ko'rish olaversin birkasini aka. Aha, bo'ldi. Hozir bu chiqqan sigirlardan aka o'tkir bo'lsa bo'ladi aka, undan kam bo'lmaydi. Faqat bu kechkiroq bu. Kechkiroq, hali kimdir olib masalan tuqqaniga yangisiga pulim yetmaydi. Aha. O'zim sekin 2 oy 3 oy kutib yetiltirib olaman degan odamlarga aka mana bo'g'ozi ham bor aka. Bo'g'ozdan degan. 6 oylikdan o'tgan aka. Aha. 7-chi oyga qaytyapti aka. Yelini yo'q hozir. 8 oyga borganda yelin boshlaydi aka mollar. To'g'ri. Kelishtirib. Turish kerak aka, molni ko'raversin mana sifatini aka. Kelishtirib aytaring, narxni aka chiroyli qilib. O'zi kutib olsa 2 oy 3 oy aka puli ham mana arzonroq tushadi. Jamoldaga 28,5 millionga beramiz aka buni. 7 oylik bo'lyapti. 7 oyga qarab ketyapti. 6 oy o'tdi-da. 6 oyga olishaversa aka endi borib yana hali nima qilmaydi, yolg'on bo'lib. U ham kutib qoladi oldin. Kutmasa o'sha 6 oyga beramiz, 6 oydan o'tdi aka. Baqvat ekan mol. Mol baqvat, mana toza avstriyski aka. Endi ana yetilgan sari ochilib boraveradi-da mol. Mana sifatiga bo'lgan yo'q. Siz hali obunachilarim bo'g'ozni ham so'rayapti deganingizga mana bo'g'ozini ham chiqarib olamiz. Ozgina kutiladi endi. Ozgina kutishadi aka, o'sha bu ham 35 milliondan oshiq mol bo'ladi aka. Xudo xolos aka. Tukaniga aka shu tukaniga arziydi-da. Tukaniga arziydi-da. Mana qo'yaman aka. Olib kirib ketaring, olib kirib ketaring. Olib kirib ketaring. 28 million. 28 million. 6 oyda o'tgan bo'ldi aka. Bo'ldi. Qo'rqma. Obunachilar, xudo xolasa aloqaga chiqaverasizlar. Musofirda yurgan aka-uka opa-singillarimizga omad tilaymiz. Oxir marta nomerlar bitta chiroyli qilib eslatib qo'yamiz aka. Jamoldagi 97lik 115 0015 aka. 99lik 362 0015. Aha. 94lik aka 553 0904. Aha. 97lik 553 0904 yo'q. U akam nomeri. Hamma nomer ishlaydi. Hammasi ishlaydi. Telegram, WhatsApp anaqalar bor. 97lik 955 0904 aka. 0904. 0904. Shu nomerlar ishlaydi pastda ham. Bor aka. Bo'ldi. WhatsApp ham bor, Telegram ham bor aka. Bo'ldi, bo'ldi. 24 soat ishlaydi telefon. Aloqaga chiqilaveradi. Sohibdagilar kechqurun soat 12:00 1:00 vaqt olganda qilishaversa ko'taramiz aka. To'g'ri. Dastakalar qilib berilaveradi. Dastakalar Toshkentgacha dastakalar. Lekin bitta tavsiya qilaman, kelib ko'rib olganga yetmaydi. Aka, iloji bo'lsa kelishsin. Mana sharoitlar bor aka, xonalar bor aka, issiq joylar bor. Hamma yer bor. Ha, aka, chiroyli qilib ochib qilamiz aka, mana shu yerda mehmon qilib, o'zlari sutini aka, mana sog'ib ko'rishib olsin aka, bemalol. Kechirib deng-a. Bizga ham yaxshi, ertaga borgandan keyin unaqa bunaqa demasdan aka. To'g'ri, to'g'ri. Kelishsa yana ham zo'r bo'ladi. Issiq jon endi bular ham. Ha, har xil holat bo'ladi. Aka, lekin ilojisi kelishaversa aka. Kelinglar mana. Hurmatli obunachilar, aloqaga chiqaverasizlar. Savdolaringizni bersin aka. Rahmat aka. Yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz sofo bo'lsin. Musofirning duosi qabul, duo qilib turasizlar, yurtimiz tinch bo'lsin. Hammaning uyida mollar to'lib toshib turaversin. Kelaverasizlar.